Jahan savdosi tashqi iqtisodiy aloqalarning asosiy shartida uning kengayishi va chuqurlashuvi natijasida kapitalning chetga chiqarish imkoniyatlari yuzaga keladi va unga bog'liq ravishda xalqaro moliya valyuta kredit munosabatlari rivojlanadi. Xalqaro savdo rivojlanishining zarurligini belgilovchi omillar asosan ikki ko'rsatkichlardan iborat bo'ladi. Birinchi, tarif va xomashyo resurslarining mamlakatlar o'rtasida notekis taqsimlanganligi. Eng katta hududlarga ega bo'lgan yoki rivojlangan davlatlar ham barcha resurslardan o'zini to'liq ta'minlay olmaydi. Ikkinchi omil, hamma mamlakatlar ham barcha turdagi mahsulotlarni bir xil samaradorlik bilan ishlab chiqara olmaydi. Bir tovar Yaponiyada arzon ishlab chiqarilsa, ikkinchi tovar O'zbekistonda arzon ishlab chiqarilishi mumkin. Shu sababli ham ular o'zlarida ortiqcha bo'lgan resurslarni eksport qilishga va mamlakatda taqchil bo'lgan resurslarni import qilishga majburlar. Resurslardan samarali foydalanish maqsadida mamlakatlar ixtisoslashtiriladi va o'zini savdo-sotiqni yo'lga qo'yadilar. Xalqaro savdoning shakllari mahsulot ayirboshlash yoki yoqilgi xomashyo mahsulotlari, qishloq xo'jaligi mahsulotlari, sanoat mahsulotlari. Mutlaq ustunlik, ya'ni xalqaro savdo nazariyasida mutlaq ustunlikka qaysi davlatlar ega bo'ladi? Uning mohiyati mamlakatning undagi mavjud resurslari va resurslari o'ziga xosligiga tayangan holda ma'lum bir tovarni eng kam xarajatlar hisobiga yoki vaqt birligida o'z tovarini eng ko'p ishlab chiqarish imkoniyatiga ega bo'lishi. Ya'ni qandaydir bir tovarlarni ishlab chiqarishda mutlaq ustunlikka davlatlar ega bo'ladi. Masalan, O'zbekiston Respublikasi paxta xomashyosini ishlab chiqarish bo'yicha mutlaq ustunlikka ega. Kamchiliklar: qaysi mamlakat hech qaysi mahsulotni ishlab chiqarish bo'yicha dunyoda mutlaq ustunlikka ega bo'lmasligi ham mumkin. Bu esa shu mamlakat ham tovarlarni chetdan keltiradimi degan savolni tug'diradi. Agar shunday bo'lsa, importni bu mamlakat qaysi mablag'lar hisobiga moliyalashtiradi? Unga ko'ra, mamlakat mutlaq ustunlikka ega bo'lgan mahsulotlar ishlab chiqarishga ixtisoslashadi va uni eksport qiladi. Mutlaq ustunlikka ega bo'lmagan mahsulotni esa import qiladi, ya'ni chetdan keltiradi. Nisbiy ustunlik nazariyasiga ko'ra, mamlakatlar ishlab chiqarish samaradorligini ta'minlashda yoki ko'proq ustunlikka ega bo'lgan yoki kamroq zaiflikka ega bo'lgan mahsulot ishlab chiqarish va sotishga ixtisoslashadi va muvofiq bo'ladi. Bunday vaziyatlarda ikki mamlakat o'rtasida savdo ko'proq imkoniyatlar olib keladi. Masalan, O'zbekiston Respublikasi Rossiya federatsiyasi bilan ikki taraflama savdo sotiqlarini olib bormoqda. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi uchun Rossiya federatsiyasi strategik hamkorlikka ega. Yuqorida misoldan ko'rinib turibdiki, Portugaliya barcha turdagi mahsulotlarni ishlab chiqarishda mutlaq ustunlikka ega bo'lsa, ya'ni bir dona mavjud ishlab chiqarish uchun 90 mehnat birligi, bir barrel vino ishlab chiqarish uchun esa 80 mehnat birligini sarflaydi. Ammo David Ricardo Portugaliyada mavjud ishlab chiqarishga nisbatan vino ishlab chiqarish savdosini yo'lga qo'yish ko'proq foyda olib kelishini ta'kidlaydi. Так, savdo sharoiti indeksi. Ya'ni savdo sharoiti eksport savdo sharoiti indeksi eksport narxlar indeksi bilan import narxlar indeksini bo'lib 100 ga ko'paytgan vaqtda savdo sharoiti indeksi kelib chiqadi. Uning uchun savdo sharoitlarining yaxshilanayotganligini ko'rsatadi. Ya'ni ushbu miqdordagi importga hisob kitob qilish uchun undan kam miqdorda eksport talab etiladi. Savdo sharoiti birinchidan tovarlar bahosi o'zgarishi hisobiga unga bo'lgan talabning oshishi yoki kamayishiga bog'liq. Ayrim mahsulotlar ishlab chiqarishlar, masalan, neft va neft mahsulotlari ishlab chiqarishlar narxlarda bo'layotgan o'zgarishlarga qaramay katta yutuqlarga erishadilar. Lekin afsus, hozirgi vaqtda neft barrellari baholari ko'p miqdorda pasaymoqda. Ikkinchidan, savdo sharoiti ishlab chiqaruvchilar yoki yetkazib beruvchilarning bozorga moslashishiga
egilikçiliğe bağlı bo'ladi. Üçüncüden, savda şaraiti, işler çıkan şaraitler yok ki, mahsulatlar istemoldagi o'zgarishlarga qarab o'zgaradi. Bu yerda kelib chiqqan Skandinav olimlari Hekshel Olining neoklassik konsepsiyasida keltirilgan uch vaziyatni ko'rib chiqamiz. Birinchi, mamlakatlar o'zlarida ortiqcha bo'lgan ishlab chiqarish omilini ko'p talab qiladigan mahsulotlarni eksport qilishda va aksincha o'zlarida taqchil bo'lgan ishlab chiqarish omillarini ko'p talab qiladigan mahsulotlarni import qiladilar. Ikkinchidan, xalqaro savdo yo'lidagi cheklashlar bekor qilinishi tovarlarning turli mamlakatlardagi omil narxi, ya'ni tan narxining tenglashishi kabi o'zgarishlar kuzatiladi. Va uchinchi, mahsulotlar eksporti o'rnini asta-sekin ishlab chiqarish omillari eksporti egallaydi. Hekshel Olining konsepsiyasi tadqiq qilish borasidagi izlanishlar 52-yinchi yillarda Leontov tajribasi yuzaga kelishi sabab bo'ldi. Ya'ni 20-asrning 52-yinchi yillarida Leontov aqshda kapital ortiqcha bo'lgan mamlakat bo'lishga qaramasdan 1947-yinchi yilda kapital talabchan emas, balki mehnat talabchan mahsulot eksport qilinadigan ko'rsatib berdi. Ya'ni Hekshel Olining konsepsiyasi hisob keladigan vaziyat yuzaga keldi bu yerda. Keyingi tahqiqotlarga esa AQShda kapitaldan ko'ra yer va ilmiy texnik mutaxassislar nisbiy ortiqcha ekanligini tasdiqlaydi. AQSh ishlab chiqarishdagi aynan shu omillar ko'proq foydalanilgan tovarlarning sof eksportyori bo'lib chiqdi. 1948-yilda amerikalik iqtisodchilar Paul Samuelson Stolper bilan Hekshel Olining konsepsiyasini takomillashtirdi. Yeni bir yerde asasan afkar edilen olsa Porter'e göre, yani alım Porter'e göre memleket tarmakları ve firmalarının rakabat üstünlüğünü belgülerce amiller geçirelim. Bu amiller asası amiller ve koşunca amiller bu iki taifeye bölünedi. Birinci asası amiller katarge zarur sıfatı ege ve yeterlice miktardaki işler çıkart amillerinin mevcut bölüşü. İkinci, mamlakat ichida mazkur tarmoq mahsulotiga bo'lgan talabning xususiyatlari, uning sifat va miqdorlarini xarakteristikalari, ya'ni tovarlarning sifat va miqdorlarining kelib chiqishi. Uchinchidan, mamlakatda ushbu tarmoqqa yo'ldosh va uni ta'minlab turuvchi jahon bozorlari raqobatbardosh bo'lgan tarmoqlarning mavjudligi, firmalarning strategiyasi va tarkibi, shuningdek ichki bozordagi raqobat xarakteri. Endi qo'shimcha omillar kim chiqadi budan? Ya'ni birinchi tasodifiy hodisalar, ya'ni ko'zda ko'rinmagan narsalar. Ikkinchi tashqi iqtisodiy faoliyat yurituvchi korxonalarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha hukumat faoliyati. Ishi bo'ldi.